Xo'p, obuna bosgansizlar, a? Вот, mana shu 100 dollar yutib olishingiz mumkin hozir. Ichiga pul tiqaman. Короче, bitta sonni aytasiz, o'sha sondagi kupyura sizniki. Oy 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 oy. Necha? 57. Xo'p, 30 ming beraman. 57 tanlamaysiz. Ketasiz. Qancha bering? 60. 60 ming beraymi? Ой, блин. Давайте так. 40 ming beraman. Yo'q. Давай 40 ming. Yo'q. До конца, oxirigacha. Mayli, mayli, siz aytgan 60 mingni beraman. 80. Yo'q, 60 dedingiz. Hozir 60 dedingiz-ku. Sanaymizmi yoki 60 olib ketasiz? Sanaymiz. 57. Ha, 57. Aha, 1 2 3. No, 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 no. 55, 56, 57. Да, mana shunaqa vaziyatlar ham bo'lib turadi. Если что, tanlov o'zlaringda. Ay, ну это чё, это чё, guys? Это fokusmi? Это вот. Oyog'i toyib ketyapti. Manga obuna bosganmisiz? Bosgan. Qani, bitta ko'rayda. Gap yo'q mana. Вот mana 100 dollar va 100 dollar hozir Nedikka berib yuborishimiz mumkin. Yaxshi, ayting, 1 dan 75 gacha. 30. 30 ming beraman. Rozimisiz? O'ynab ko'raman. 1 2 3 19 20 21 22 29 30. Pul bilan ham qila olasizmi? Mana shu videoni bitta do'stingizga jo'nating. O'sha do'stingiz 100 dollar yutib olsa bor mandan. 50 dollarni sizga beraman. Obuna bosmagan do'stingizga jo'nating albatta. Like bosish ham esdan chiqmasin.